Bu dasturlashga kelganimga 5 yil to'ldi. Endi 6-chi yil boshlanyapti. JavaScript shunaqangi tilki, juda ham yengil, ochiq til. Unda siz o'zingizni erkin his qilasiz. Hamma narsani noldan ochiq holatda o'zingiz xohlagan strukturada ko'tara olasiz. JavaScript asosan kelib chiqishi veb saytlarni tuzishda ishlatiladigan asosiy 3ta tilning bittasi hisoblanadi. O'sha dastlabki brauzerdagi qo'llab-quvvatlangan kompaniya tomonidan JavaScript umuman bozorga ommalashishni boshlaganda, uni boshqarish, uni saqlash muammosi yuzaga keladi va ECMAga topshiradi. Hammaga xush kelibsizlar. Sizlarni bu yerda ko'rganimdan juda ham xursandman. Mana shu ilm izlab, shu bir narsa o'rganaman deb, shuncha himmat qilib, shuncha uzoq yo'llardan yoki vaqtingizni ayamasdan shu joyga kelganingiz uchun rahmat. Shu kelganingizni barchaga o'zi xayrli qilsin, foydali, nafli qilsin. Birinchi bugungi mavzuyimiz ochiq darsimizda bahaybat JavaScript nimalarga qodir. Shu mavzu haqida suhbatlashamiz va umumiy dasturlash sohasidagi bilimlar, dasturchi bo'lish uchun nimalar kerak? Umuman olganda qolaversa, masalan, shaxsiy rivojlanishmi? Umuman olganda IT sohasida o'zimiz bilgan ko'nikmalar, boshimizdan o'tkazgan tajribalarni ham bo'lishga tayyormiz. Demak, birinchi bo'lib o'zimni tanishtirishdan boshlayman. Xo'p, ismim Abdulaziz. Endi birinchi ma'lumotim haqida aytsam, 16-20 yillar oralig'ida Toshkent axborot texnologiyalari universitetida o'qiganman. Endi asosan shu dasturlash sohasiga olib kelib gapiradigan bo'lsam, uje dasturlashga kelganimga 5 yil to'ldi. Endi 6-chi yil boshlanyapti. Dasturlashni birinchi bo'lib C++ dan boshlaganman. Endi nega C++ dan boshlaganman desam, chunki TATU'ga kirganimizda bizada dasturlash tillaridan qo'yilgan darslar birinchi C++ bo'lgan. Va shuning uchun C++ dan boshlaganmiz. O'shanda menga qo'limga qudratigani C++dagi masalalar to'plami kitobi tushgan. Kim shu kitobni ko'rgan? 1 2 3 yaxshi. Menimcha studentlar ko'p studentlar ko'rishgan asosan. 1 yil davomida o'sha kitob bilan C++ o'rganib, masalalar ishlab, tajriba oshirganmiz. Keyin C++da o'rgangan bilimlarimizni robot texnikiga qo'llaganmiz. Chunki bizga ustozlarimiz o'rgatishganki, bir sohadan ikkinchi sohaga o'tishdan avval o'sha sohada olingan bilimni mustahkamlab ketish kerak. Ya'ni o'sha bilimni ishlatish kerak, yumshoqligini qotgan holatga o'tkazib olish kerak. Ya'ni o'rgangan paytimiz yumshoq holatda turadi-da. Uni keyin yaxshilab mustahkam ancha yillar davomida saqlanib qolish uchun uni albatta tajriba bilan sinab, biror bir loyihalarda qo'llab, keyin keyingisiga o'tishimizga to'g'ri keladi. O'sha robot texnikada qo'llaganimizda keyin undan ikkinchi kursligimizda C# qiziqdik, Java'larni o'rgandik, Android'larni o'rgandik va men har xil tillarni o'rganib, u sohalar bo'yicha ham dasturlarni yozib, ishlarni qilaverdik, lekin baribir ham dasturlar sohasidagi qobiliyatlarimni yetarlicha ochilmagan deb hisobladim-da. Ya'ni u o'rganganlarimdan to'liq qoniqmadim. O'sha qilayotgan dasturlarim qiziqarli edi, lekin undan ham ko'proq narsani qilish xohlardim. Shu bilan uje keyin sekin-sekinlik bilan front-end yo'nalishiga kirib keldik. Endi bu yerdagi loyihalar asosan front-end yo'nalishida React.js, Next.js'da qilingan loyihalar. Asosiy ish tajribamni olgan joyim bu RTL hisoblanadi. Cyberspace Development Center'da asosiy tajribani olganmiz. Bu joyda Austin liftlar eskalatorlar ishlab chiqaradigan firmani veb-saytini, Wismon, Willow hamda yopiq tizimlardan RTL holdinglarini finans tizimini, o'sha byudjetlarni hisoblash, xarajatlarni hisoblash hamda zavodlardagi
mahsulotlarni ishlab chiqarishini hisob kitobini olish, hattoki oddiy bolt kecham zavoddagi sonini hisob kitobini olish kerak edi. Hamda undan keyin yana bitta loyihalarimiz o'sha klientlarga, dilerlarga yetkazib berish, ularni hisobini olish bo'yicha seriya tizimli, shular bo'yicha asosan tajribalar olganmiz. Xo'p, endi JavaScriptga sekin kirib kelamiz. Men shuncha tillarni o'rgandim, lekin oxirida shunaqa narsani his qildimki, masalan Android uchun Java ishlatardim, desktop uchun C++ ishlatardim, robot texnika uchun C++ ishlatardim-da, lekin men shunaqa bitta narsani xohladimki, bitta tilni tanlay, shu til bilan men ko'proq cross platform dasturlarni yoza olay dedim. Ya'ni bitta til bilan har xil qurilmalarga yoki har xil joylarda sohalarda ishlatiladigan dasturlarni yoza olishni xohladim. Va bunda men orada Pythonga ham bir kirib chiqdim, Pythonni o'rgandim, Django'ni ko'rdim-da. Undagi Django'da bir qoliblar bor edi. Undan chiqib ketish qiyin edi. O'sha sababdan keyin Django'dan ham o'tdik JavaScriptga. JavaScriptni ko'rdim-da. JavaScript chegaralarni ochib tashlabdi-da. JavaScript shunaqangi tilki, juda ham yengil, ochiq til. Unda siz o'zingizni erkin his qilasiz. Xoh hamma narsani noldan ochiq holatda o'zingiz xohlagan strukturada ko'tara olasiz. Albatta hammasini boshidan qilish sal ko'proq mehnat talab qiladi, chunki hamma narsa tayyor bo'lmaydi. Lekin bu narsa siz o'ylagan narsalaringizni o'ylagandek qila olishingiz uchun imkoniyat beradi. Endi shu tilni mana JavaScript 2021 yil 80 ming dasturchilar orasida Stack Overflow surveyda eng ko'p foydalanilgan til sifatida birinchi o'rinni oldi. Ya'ni Stack Overflow qanaqa sayt? Xatolarni tekshirib turadigan Stack Overflow asosan misol uchun dasturchilar kod yozadiganlar biladi, misol uchun dastur yozib olamiz, bitta xatolik chiqdi, to'g'irlolmaymiz. Ancha izlandik, qidirdik, topolmadik-da, keyin bu saytga kirib savol bersak bo'ladi. Savol beramiz, u joyda tajribali dasturchilar savolimizga javob berishadi. Va bu savol-javoblar yig'ilib-yig'ilib borib, juda ham ko'plab savol-javoblar omborini tashkil qilgan. Va bu juda ham katta tizimga aylanilgan. Hattoki 1-aprellarda hazilam qo'yishadi, pulli bo'ldi degan anaqa narsalarni qilishadi. O'sha platformada JavaScript eng ko'p foydalanilgan texnologiya sifatida birinchi o'rinni olgan va bu birinchisi emas, bu 9-chi yil bo'lgan. 2013 yildan beri 53%dan 2017 yilgacha 70%gacha o'sgan va hali ham o'sishda davom etmoqda. Bu joyda frameworklar, kutubxonalar ro'yxati keltirilgan. Misol uchun birinchi o'rinda ReactJS turibdi, ikkinchi o'rinda jQuery, ExpressJS. Mana shu birinchi uchtasi JavaScriptniki. ReactJS ham, jQuery ham, Express ham. Angular, Vue.js, yo 5ta ekan. 5ta. Undan keyin C#ga taalluqlisi boshlangan, keyin Python va oxirida yana bor ekan. Demak, dastlabki 5ta o'rinda JavaScriptni framework kutubxonalari turibdi. Bu ham o'sha Stack Overflowdagi eng ko'p foydalanilgan framework library'lar statistikasi. Xo'p, endi JavaScript tarixi haqida gaplashamiz. JavaScript asosan kelib chiqishi veb-saytlarni tuzishda ishlatiladigan asosiy 3ta tilning bittasi hisoblanadi. Qolgan 2tasi HTML, CSS bo'lsa, 3-uncisi JavaScript hisoblanadi. 2019 yilda 95% jamiki saytlarning 95%ida JavaScript ishlatilgan. Bu 1.5 milliardni tashkil qilgan. 1.5 milliard veb-saytda JavaScript ishlatilgan. Xo'p, JavaScript bu internet tili. Bu nima degani? Internetning mashhurligi, internetning hayotimizdagi tutgan o'rnini, ahamiyati JavaScriptga bog'liq. JavaScriptsiz internet hozirgi darajada bo'lmas edi. Misol uchun hozirgi biz bilgan gigant kompaniyalarning platformalari YouTube, Facebook, misol uchun biz foydalanadigan Google Maps'lar, eBay'lar, ular hammasi JavaScript bilan bog'liq. JavaScriptsiz ular hozirgi holatdagi darajada mashhur bo'lmas edi. JavaScript o'z umuman olganda 1990 yilda internet rivojlanishi boshlagan va 1995 yilda Netscape Navigator brauzerini dasturchisi Brendan Eich JavaScriptni atigi 10 kun ichida ixtiro qilgan. Ya'ni 10 kun ichida JavaScriptni yozib tugatgan. Va JavaScript
dastlabki versiyasi paydo bo'ladi. Va o'sha paytda JavaScript Netscape navigator brauzer uchun chiqarilgan bo'lsa, Java'ning updatelari ham poddashka qilinardi o'sha brauzer tomonidan. Lekin Java'ning updatelari kompilyatsiya bo'lish kerak edi. Ya'ni yozgan kod to'g'ridan-to'g'ri darhol bajarilmas edi, balki u bajariluvchi holatga kelish uchun kompilyatsiya holatidan o'tib bytecode ko'rinishiga kelish kerak edi. Lekin JavaScript interpretator ko'rinishida chiqdiki, kodni o'zi darhol bajariluvchi holatga tayyor bo'ldi. Ya'ni brauzerlar uni shunaqangi poddashga qildiki, JavaScript kod bor, u ishlashga tayyor. U hech qanaqa kompilyatsiyaga, hech narsaga muhtoj emas. Va u paytda Java biroz mashhurroq edi va Java dasturchilar JavaScriptni yaxshi kutib olishmagan, JavaScript uchun boshlanishi yaxshi bo'lmagan. Javachilar JavaScriptni dizaynerlar uchun yoki bo'lmasam muhandis bo'lmagan boshqa soha vakillari uchun deb o'ylashgan. Lekin JavaScript veb sahifalarida interaktivlikni, dinamikani ta'minlab bergan. O'sha biz bilgan knopkalarni bosish, hodisalar bilan ishlashni ta'minlab bergandan keyin JavaScriptning mashhurligi juda ham tez yoyilgan. Xuddiki o'rmonda yong'in qanaqa tarqaladi, JavaScript shunaqa tarqalishni boshlagan. Va u juda ham tez hammaga tanish bo'lib ketadi. Xo'p, JavaScript boshida web applicationning klassik modelida bu yog'i server, bu yog'i browser client. Web server faqatgina HTML CSS ma'lumotni uzatgan. Bunda interaktivlik bo'lmagan. Ya'ni bizga ko'rgan narsa shunchaki chiqib turadi, xuddi kitobga o'xshab turadi, lekin bizda u bilan hech qanaqangi muloqot qila olmaymiz. Ya'ni biz faqat o'qiya olamiz, ko'ra olamiz bo'ldi. Lekin 2005-yilga kelib Ajax modeli chiqadi. Uji Ajax modeli bozorga, ya'ni maydonga katta bir shovshuv bo'lib keladiki, bu joyda Ajax dvigateli o'rtaga tushadi klient tomonida. Endi JavaScript Ajax dvigateli orqali veb serverga so'rovlar yuborishni boshlaydi. Endi bu joyda dinamika paydo bo'ladi. Sahifalarda ma'lumotlarning almashinishi yuzaga keladi. Misol uchun hozirgi holatda kun.uz saytiga kiradigan bo'lsak, vaqt o'tishi bilan yangiliklar yangilanib turadi. Lekin har safar ko'raversak, bitta yangilik turaversa, u saytdagi ma'lumotni bir marta o'qib olamiz, shu bilan qaytib kirmaymiz. U yangilanib turadi hozir. Xuddi o'shunaqa davr boshlanadi. Lekin bu davr ham JavaScript uchun og'ir kechadi. JavaScript boshidan qiyinchiliklarni kechiradi. Chunki deganda brauzerlar hammasi nomuvofiq poddashga qilgan, qo'llab-quvvatlaganda, hammasi bir xil versiyada qo'llab-quvvatlamagan. Shu va Brendan Hitch shu anaqa o'sha dastlabki brauzerdagi qo'llab-quvvatlangan kompaniya tomonidan JavaScript umuman bozorga ommalashishni boshlaganda, uni boshqarish, uni saqlash muammosi yuzaga keladi va ECMAga topshiradi. ECMA bu Yevropa kompyuterlashtirish standartlarini ro'yxatga olish organizatsiyasi hisoblanadi. Ular ECMA 262 nomi bilan JavaScript, ActionScript va ba'zi skriptlarni standartga keltiradi. O'shandan keyin shu ECMAScript standartlari ham paydo bo'ladi. Shu bilan JavaScript ECMAScript 4-chi versiyasini tashlaydi dedi. Ya'ni nomuvofiqlar ko'p bo'lgandan keyin yangi versiyada hammaga bir xil bo'lishi mumkin bo'lgan yangi versiyani chiqazadi. Va bu joyda o'sha nomuvofiqliklar, qiyinchiliklardan keyin JavaScriptchilar MotoTools, Dojo, jQuery kabi library va frameworklar bilan bu holatga javob qaytaradi. Va bu narsa yaxshi kechadi. Xo'p, JavaScript demak kelib chiqishi klient tomonida ishlangan. Ya'ni klient tomonimiz degani brauzerlarda ishlatilgan. Brauzer degani mana shu telefonimiz, kompyuterimiz, laptop, o'sha noutbuklar, sotin televizorlarda ham brauzerlar bor. Hozir internet kirsa bo'ladi, faqat o'sha tomondagina ishlagan. Lekin Google kompaniyasi V8 dvigatelini brauzerdan tashqariga olib chiqadi va bu narsa orqali endi JavaScript klient tomonida emas, balki sahna ortidagi serverlarni ham boshqarishga qodir bo'ladi. Bu narsa Node.js bilan bog'liq, ya'ni Node.js
o'sha serverlarni boshqarishga tarkibida V8 dvigatelini saqlagan holatda buni amalga oshiradi. Endi oxirgi yillardagi top tilla, demak birinchi o'rinda JavaScript turibdi. Mana 2014 yildan 2020 yilgacha. Xo'p, bu statistikani qayerdan oldim? Bu statistikani GitHub'dan oldim. GitHub.com dagi, xo'p, GitHub.com qanaqa sayt edi? Xo'p, GitHub.com shu dasturchilarni kodlarni bir-bir bilan ulashish, loyihalarni birgalikda bajarish, o'zlarini yozgan kodlarni shu boshqalagan bo'lish maqsadida tuzilgan platforma. Unda ya'ni repozitoriyalar deymiz, ya'ni loyihalarni joylashtirib boriladi. O'shanda eng ko'p foydalanilgan til JavaScript hisoblanadi va bu bir necha yildan beri bu holatda davom etmoqda. Demak, ochiq manbali aktiv repozitoriyalar qiymati bo'yicha ham JavaScript birinchi o'rinda turadi. Xo'p, endi JavaScript rivojlanishi davom etadi va framework seriyalarini chiqarishni boshlaydi. Bu nima degani? JavaScript endilikda rivojlanishi yana o'sha o'rmon yong'ini kabi rivojlanishi davom etadi deb. Ember.js, Angular.js, React.js, Vue.js, Svelte.js va bundan boshqa yana ko'plab frameworklar, library'lar bor. Ular maydonga keladi. Juda ham ko'plab ular endi hamma ishlata oladi. Chunki qanaqa JavaScript uje ochiq manbali, tekin, community'si juda ham katta bo'lgan til hisoblanib, hamma xohlagan odam o'zi framework chiqara olishga imkoniyatga ega bo'ladi. Misol uchun mana shu yerda o'tirganimiz hozir xohlagan bir kishi bitta o'zi bemalol JavaScriptda yangi frameworkni tuzishi mumkin. Misol uchun Vue.js bitta odam tuzgan, yosh yigit, yoshi katta emas. Hozirgi paytda frameworklarni misol uchun dastlabki C++ yoki boshqalarni eslasak, endi yoshi katta insonlar ixtiro qilishgan, ya'ni ular tajribasi bo'lgan. Lekin hozirgi paytda frameworklarni yosh insonlar tuzyapti. Taxminan biz atrofidagi. Misol uchun Nest.js'ni qaraylik, boshqalarni. Hozirda yosh insonlar bemalol frameworklarni, library'larni tuzib chiqarishmoqda. Mana bu joyda endi galereya sifatida ko'rsatilgan JavaScriptdagi shu frameworklar. Aslida bundan ham ko'p. Endi JavaScriptni imkoniyatlari bilan gaplashamiz. Endi JavaScript rivojlanishda davom etadi. Demak, serverdan tashqari mana boshda frontend dasturlash, frontend dasturlash ko'rdik. O'zi dastavval shundan boshlangan edi va unga yana bitta to'xtalib o'tib ketaman. Frontend dasturlashda hali ham JavaScriptni alternativi yo'q. Hali ham JavaScriptni o'rnini bosadigan til yo'q. Lekin aytishadiki, misol uchun Flutterda Dart tili chiqdi. Flutter ham misol uchun web applikatsiyalari chiqishni boshlayapti. Yoki bo'lmasam yana boshqa bir tillar bor, lekin ular translyatsiya qilinadi JavaScriptga. Ya'ni bu nima degani? O'sha tillarda yozilgan kodimiz brauzer qo'llab-quvvatlash uchun yana JavaScriptga o'giriladi. Yana tagi bor, JavaScriptga borib taqaladi. O'sha TypeScript chiqqan, TypeScript ham shu JavaScriptni qo'llab-quvvatlaydi, u ham baribirda oxir oqibat JavaScriptga translyatsiya qilinadi. Endi backend dasturlash, backend dasturlash o'sha sahna ortidagi serverlarni boshqarish uchun va bu sohada ham juda muvaffaqiyatli qo'llaniladi va bu sohalar bo'yicha hozir biz kerakli platforma loyihalar bilan tanishamiz hozir. Mobil dasturlash. Mobil dasturlash shu qo'limizdagi Android telefonlar, iOS telefonlar uchun dasturlar yozish. Xo'p, mobil dasturlashda React Native maydonga keladi. React Native orqali biz bir vaqtning o'zida ham Android ham iOS qurilmalari uchun dastur yoza olamiz. Misol uchun Java bilan Kotlin bilan qaysi platforma uchun dastur yozamiz? Android uchun. Swift bilanchi? iOS yozamiz. React Native bilanchi? Ikkalasiga ham yozamiz. Demak, React Native cross platform, ya'ni cross mobil olamida o'sha, ya'ni mobil qurilmalarni tanlamaslik bilan muvaffaqiyat qozonadi. Kompyuter ish stoli dasturlar. Kompyuter ish stoli dasturlar deganimiz desktop applikatsiyalar, ya'ni bu Windows, Ubuntu, Linux'larni nazarda tutamiz. Ular uchun ham JavaScript orqali hozirda dastur yoza olamiz. Mana shu yerda bitta narsa aytib o'tmoqchiman. Menda 3 ta kitob bor. Mana shu yaxshi kitoblar. Mana shularni savollarga yaxshi javob bergan yoki bo'lmasam qiziqarli javob savollarni berganlarga taqdim qilmoqchiman. Shunga aktivligini qo'lga olamiz. Endi xo'p, kompyuter stoli dasturlari.
JavaScript'ni qaysi kutubxonasi orqali yozamiz? Electron.js. Topotur. Electron.js orqali biz uning ichida xolasi frontendni library'lardan foydalanamiz. Ya'ni frontendni o'rgansak, ya'ni HTML, CSS, React.js yoki Vue.js o'shalardan foydalangan holatda endi kompyuterga ham dastur yoza olamiz. Electron.js orqali. Electron.js demak kompyuter qurilmalaridagi kompyuterdagi qurilmalarga yo'l ochib beradi. Misol uchun mobil dasturlashga hozir men example keltiraman, o'shanda yana ham yo'yib beraman. Oyinlar ishlab chiqishimiz mumkin, sun'iy intellekt. Sun'iy intellekt nima kim aytadi? Sun'iy fikrlash qobiliyati. Xo'p, sun'iy. Misol uchun yosh bola bor-a, u bilimsiz. Ya'ni hech kim bilib tug'ilmaydi-ku. U lekin ma'lumotlarni olaveradi, ko'raveradi, eshitaveradi-da bilim orttiradi. Sozi gapirishni bilmaydi. Nima bo'ladi? Eshitadi-da, keyin gapirishni o'rganadi. Yoki o'qishni bilmaydi, o'rganadi, o'qishni o'rganadi. Sun'iy intellekt shunaqa narsa. Ya'ni uni o'sha vazifani bajarish uchun aniq algoritmlarni yozmaymiz. U o'zi ma'lumotlarni o'rganish orqali bilim chiqazadi. O'sha algoritmni o'zi uchun qurib oladi. Sun'iy intellekt shunaqa narsa. Demak, sun'iy intellektda ham hozir o'sha frameworklardan bittasi, misol uchun TensorFlow.js. Oxirida JS bor, nimani ko'rsak, demak bu JavaScript'ki. Va u narsa juda ham ko'pligini bilamiz. O'sha TensorFlow.js orqali biz sun'iy intellektlarga aloqador dasturlarni yozishimiz mumkin. Endilikda, misol uchun hozirda uje katta loyihalarni kim niyat qilayotgan bo'lsa, misol uchun hozir dasturchilar oramizda bor, dasturlash o'rganmoqchi bo'lganlar bor, yaqinlarimiz dasturchilar bor. Ular agar kelajakda yaxshi loyihalarni reja qilayotgan bo'lsa, sun'iy intellektni foydalanishni o'ylab ko'rish kerak. Chunki ma'lumot kimda bo'lsa, hozir shu oldinda. Sochi kimdir kino olmoqchi, qaysidir nom yoqib qoldi, o'sha nom bo'yicha kino olaman desa adashadi. Yo, u bozor o'rganish kerak. Qaysi kinoni, qaysi mavzudagi kinoni olsa yaxshi ketadi, o'shani bilish kerak. Ya'ni unda ma'lumot bo'lish kerak. O'sha ma'lumot bo'lgan odamlar yaxshi biznes qila oladi. Xuddiki o'shunaqa ma'lumotlarni chiqarish uchun sun'iy intellekt kerak. Misol uchun magazin bor, magazinga yaxshi analiz qilish uchun misol uchun kameralarni qo'yib, sun'iy intellektlar bilan dastur yozsak, mijozlar kelganda e'tiborini qayerga qaratyapti, yoki magazinga necha yoshdagi insonlar kiryapti, yoki ularga qanaqa noqulayliklar bor, hammasini yaxshilab tahlil qilish, yaxshilab o'rganish uchun sun'iy intellektdan foydalaniladi. O'sha orqali kerakli bilimlarni chiqarish mumkin. O'sha demak, biz qanaqa loyihalarni, kattaroq loyihalarni o'ylasak, unda o'sha sun'iy intellektni ishlatishimiz kerak. Bo'lmasa, unaqa gigant anaqalarga bormaydi bu yo'l bilan. Endi mikrokontrollerlar. Mikrokontrollerlar misol uchun o'sha qurilmalar. Misol uchun deylik, o'sha magazindagi chek chiqaradigan qurilmalar yoki bo'lmasa ham o'sha QR kodni o'qiydigan qurilmalar, o'shalar bilan ishlaydigan dasturlarni ham JavaScript orqali qilsak bo'ladi. Va bitta narsa bordek, har bitta gapirayotgan gapimizni isboti bilan ko'rsatishimiz kerak bo'ladi. Misol uchun eshitganimizda ham iloji boricha isboti bilan ko'rishimiz kerak, eshitgan narsamizga ham to'g'ri ergashib ketaverishimiz to'g'ri bo'lmaydi. Endi xudo xohlasa mana shu har bitta aytganimiz bo'yicha kerakli anaqalarni ko'rib chiqamiz. Ya'ni rostdan ham qo'ldan keladimi yo'qmi? Shuni eplaganmi yo'qmi? Shuni ko'ramiz. Xo'p, bu yerda hozir birinchi sirasi backend dasturlash olamiga o'tib ketilgan, lekin frontend dasturlash qolib ketdi. Nega desak, aytdimki, JavaScript o'rnini bosadigan til yo'q va qaysi saytga kirmaylik, unda JavaScript bor. Demak, unga uje misol shart emas. O'sha uchun tashlab o'tib ketdim. Endi backend dasturlash olamida Node.js'dan foydalanilgan loyihalar. Misol uchun Trello, Groupon, PayPal, Walmart, Netflix, LinkedIn, NASA, eBay, eBay. Demak, bular xalqaro gigant kompaniyalar. O'shalar backend dasturlashda Node.js ishlatadi. Endi misol uchun Netflix. Netflix dastavval Java'da ko'tarilgan, lekin nima uchun ular Node.js'ga o'tdi? Ularni proyekti 40 minutda start oladigan bo'lgan ekan. Ular bu 40 minut ular uchun juda ham ko'plik qilgan va ular Node.js'ga o'tish orqali loyihasini 1 minutda start oladigan holatga keltirishgan. Demak, 40% ga bu yerda 70% ga ham daraja aytishgan, 70% ga startup time'ni qisqartirishgan. Hamda backend to frontend transition degan, ya'ni bu yerda frontend dasturchilari tabiiy holatda boy aytganimizda JavaScriptchilar bo'ladi. Va backendchilarni ham ular aynan bitta tilda ishlashini xohlashadi. Ya'ni frontend JavaScript, backend Java. Bu ikki xil til, ikki xil
dasturchilar. Ular xohlashadiki dasturchilar front endda ham back endda ham ishlay olishini. O'sha bitta til bilan ikkalasini ham qila olishini ular xohlashadi va shu uchun ham JavaScript tanlashadi. Yana bitta sabablaridan biri bu orqali ular shtatdagi programmistlarni qisqartirish va vaqtdan yutish, loyihasini tezroq start qilish, tezroq ishlab chiqishiga erishadi. Ya'ni umumiy dasturlash tiliga kelish orqali front enddan back endni umumiy dasturlash tiliga olib kelish orqali. Endi NASA. Xo'p, NASA ham dastavval Java'da qilingan. Endi NASA nima uchun Node.js'ga o'tgan? NASA'ni proyektida database'ga, ya'ni ma'lumotlar omboriga ulanishda, undagi ma'lumotlarni olishdagi vaqt sekin bo'lgan va ular Node.js'ga o'tish orqali 300%, ya'ni 3 martaga tezlashtira olgan. Demak, ko'ryapmiz, hozircha kelayotgan asosiy sabablar nimalar bo'lyapti? Birinchisi tezlikda. Tezlik. Demak, JavaScript Java'ga nisbatan tez ishlar ekan. Va yana bittasi hozir. Yana bittasi frontend bilan backendni umumiy tilga keltirish. Demak, bitta tilni yaxshi o'rgangan odam xolasa bunda, xolasa bunda ishlay olish imkoniyatiga ega bo'lyapti va database'ni o'qish protsessori 7 ta darajaga tushgan. Dastavval u 27 ta etapdan, qadamdan iborat bo'lgan. O'sha 27 ta etapni 7 ta etapga tushirishgan Node.js'ga o'tish orqali. NASA deganda NASA'ni o'sha sistemasidagi o'sha Amerikadagi tizim haqida gap ketyapti yoki NASA deb prosta NASA sayti haqida gap ketyaptimi? Xo'p, savolingiz menga yoqdi. O'tirib olaverasiz, men javob beraman. Bu qaysi loyihasiga? Masalan, database dediga. Database nima saqlanadi? Ma'lumotlar. Ya'ni juda ham ko'plab ma'lumotlar saqlanadi. Ya'ni bu sekin bo'lgan bo'lsa, demak tasavvur qilinglik, u juda ham ko'plab ma'lumotlarni saqlagan. Endi savol, NASA qanaqa ma'lumotlarni saqlaydi? Ha? Koinot bo'yicha izlanish, boshqa koinotdagi tuproqlar va hokazolarni o'rganish uchun yig'ilgan juda ham ko'plab ma'lumotlarni saqlaydi. Aynan o'sha ma'lumotlarni tahlil qilish, analiz qilish, o'shalardan bilim chiqarish jarayonlari sekin bo'lgani uchun bular JavaScript o'tadi. Aynan o'sha uchun. Xo'p, Trello. Trello shunaqa platformaki, hozir ko'plab kompaniyalarda ish jarayonini, loyihalarni boshqaruvini agile metodologiyasi orqali qilishadi. O'sha metodologiya bilan boshqarishni yordam beruvchi platforma bu Trello. Trello shunaqa saytga zadachalar qo'yiladi. Misol uchun, bajarilish uchun, bajarilayotgan, bajarib bo'lingan, test qilinayotgan va xatolik chiqqanlar misol uchun. Va shunaqa zadachalarni bir vaqtda hammasini chiroyli tashkillashtirish uchun ko'plab yuzurlar ulanib turish kerak. Bir vaqtda serverga ulanib, uzilmagan holatda turish kerak. Aynan o'shunaqa holatlarni amalga oshirish uchun bular Node.js'ga o'tadi. O'sha narsani Node.js'da topa oladi bular. Va zero latency deganimiz va o'sha ma'lumot almashinishdagi vaqtni nolga tushirishadi. Ya'ni hech qanaqa zaddashkasiz amalga oshadi. Xo'p. PayPal. PayPalni kimniki bo'lgan? PayPal? Elon Musk'niki bo'lgan. PayPal o'zi qanaqa? Pul o'tkazmas. Elektron to'lov tizimi. Xo'p. PayPal dunyodagi eng yaxshi elektron to'lov tizimlaridan bittasi. Freelancer. PayPalga ishlashadi demoqchisiz? Yaxshi. To'lov tizimlarida eng muhim xususiyatlardan biri nima bu? Xavfsizlik, to'ppa-to'g'ri. Demak, Node.js'da yozilgan dasturlarimiz xavfsizlikka ham javob bera olar ekan. Chunki buni Elon Musk PayPal elektron to'lov tizimida ko'rdik. Endi PayPal nima uchun Node.js'ga o'tadi? Bular ham dastavval Java'da bo'lgan. Xo'p. JavaScript o'tish orqali Java'da yozilgan kodlarning hajmi qisqaradi. Kodlarning soni qisqaradi, fayllarning soni qisqaradi. Demak, kodlar 33% ga qisqaradi. Fayllar undan ham ko'proq qisqaradi va o'sha tezlik oshadi yana. 35% ga tezlashadi. So'rov yuborish, ya'ni 2019 yilda PayPalda $240 milliard pul aylangan. 240 millionga yaqin aktiv foydalanuvchilari bo'lgan. Bu juda ham katta qiymat hisoblanadi. Ularda 1.4 sekund, 1.2 sekundda zaprosga javob kelgan. Avvalo Node.js ga o'tish orqali bu narsani demak, mana 35% ga tezlashtirib, bitta 0.9, 0.8 gacha tushirishadi. Ya'ni foydalanuvchilar uchun so'ralayotgan so'rovlarga javob qaytarish tezlashadi.
Xo'p, endi Node.js'ni boya boshida ko'rdik. Bundan boshqa ham ko'p bor edi. Va men ba'zilarini ko'rib, tanishtirib o'tib ketdim va uni ro'yxati davom etardi. Endi mobil dasturlash olamiga kelamiz React Native bilan. Ya'ni bu orqali qanaqa dasturlar yozilgan? Misol uchun Facebook, telefonlarimizdagi Facebook, Android yoki iOS applicationlari aynan React Native, ya'ni JavaScriptda yozilgan. Endi Facebook, misol uchun bu yerda mana Instagram bor. Bularni telefondagi qaysi qurilmalarni boshqara oladi misol uchun? Qaysi qurilmalarga bilan ishlay oladi? Android, ya'ni qurilmalar. Qaysi? Kamera bilan ishlaydi. Yana nima bilan? Kontaktlar bilan ishlaydi. Mikrofonlar bilan ishlaydi, GPS bilan ishlaydi. JavaScript bilan yozgan dasturlarimiz orqali telefonlarimizdagi qurilmalarga ham do'stib bor ekan. Kamerasi bormi, boshqasi bormi, ularga imkoniyat bor va bular muncha dasturlar emas, bular ham gigant kompaniyaning dasturlari. Demak, ular React.js tanlab, anaqa JavaScript tanlab bekor qilishmagan, u orqali ham bizga yaxshigina mobil dasturlarni yoza olamiz. Skype, onlayn muloqot, Tesla. Tesla'nın mashinasidagi application. Ya'ni bu mashinani holat haqida xabar berib turadi. Misol uchun mashinani boshqarishda ham, misol uchun mana qayerda yuribdi, xaritani ko'rsatish, buyruqlarni berish, bu yerda ham menimcha adashmasam, u yerda ichida ham sun'iy intellektlari bor, avtopilot. Demak, bu yerda ham React JavaScript bilan yozilgan. Endi ishlar haqida gaplashamiz. Yaxshi mana bu slaydga sig'ibdi. Ko'rinibdi yaxshi. Bu UzDev Jobs'dagi eng ko'p so'ralgan anaqalar. Men nima qildim? Kirdim kanalga. Prosta har bir anaqalar bo'yicha poisk berdim. Qaysi biri necha marta so'ralgan? Kelinglar, birinchi Java'ni ko'ramiz. 509 marta yozilgan vakansiyalarda. Xo'p, bu yoqda C# 408 ta, PHP 633 ta, Python 236 ta, JavaScript nechta? 728 ta. Demak, O'zbekistondagi eng ko'p so'raladigan til bu JavaScript ekan. Men kecha o'zim kirib tekshirib ko'rdim, HHRU'ga, Upwork'larga, xolasizlar hozir ham men kirib ko'rsatib beraman. Qani ularda bu sonlar nechta? Xo'p, 50 ta vakansiya bor. Bu mana Toshkent tanlangan. Keyin Python yozamiz. 25 ta. Xo'p, C#. 21 ta. Hozircha eng ko'p qaysi bo'ldi? Xo'p, endi JavaScript. 88 ta vakansiya bor. Bu Toshkent bo'yicha. Xo'p, endi Upwork'ga kiramiz. Upwork qanaqa sayt? Freelance sayt. O'zbekiston bo'yicha mi, dunyo bo'yicha mi? Dunyo bo'yicha. To'pa to'g'ri. Xo'p, bu yerda mana Java, mana Jobs ishchi qidiryapmiz. Nechta chiqdi? 4390 bitta. Xo'p, Python. Nechta? 6927 ta. C#. 1789 ta. Keyin C++ ham ko'rib olaylik. 1089. Endi JavaScript kerak navbat. ta. Xo'p, biz hozir bir emas, uchtalab joydan realni vakansiyalarni qarab chiqdik. Va eng ko'p so'ralayotgan til bu JavaScript ekan. Endi davom etamiz. Men bu mana kecha o'tirib yozganman, kechqurun. Xo'p, end of presentation. Prezentatsiya tugadi. Bu yerda hozir men bizda qaysi qolib ketdi, mana bu ko'rmaganmiz. Xo'p. Mobil dasturlarni ko'rdingiz, kompyuter ish dasturlariga kelib qoldik. Xo'p, men sizga kompyuter ish dasturlari bo'yicha hozir bitta dasturni ko'rsatib beraman. Buni dasturchilar yaxshi taniydi. Demak. Ham dastur oti nima? Visual Studio Code. Bu dasturchilarni kod yozishi uchun dastur.
bu dasturchilar eng ko'p foydalanadigan programma, ya'ni dastur. To'g'ri, bundan boshqa IntelliJ'ning dasturlari bor, WebStorm bor, PHPStorm bor, Python'ga ham bor. Ular sohaga yo'naltirilgan, webga yo'naltirilgan, Java'ga yo'naltirilgani bor, lekin bu Visual Studio Code'ga farqi yo'q. U til texnologiya tanlamaydi, hajmi kichkina, tez o'rnatiladi. Hamma o'sha, ya'ni bu JavaScriptda qilingani uchun ham Ubuntu, ham Mac, ham Linux'dagi bor, Windows'dagi bor. Va bu kichkina bo'lgani bilan extension ombori bor. Ya'ni bu yerda qo'shimcha funksiyalar, pluginlar o'rnatish orqali bu juda ham kuchayib ketadi. O'sha qaysi anaqadagi qulay imkoniyatni ko'rsanglar, buni ham izlab topib, izlashtirsak topiladi o'sha imkoniyat. Misol uchun C#da bor edi, region degan xususiyat bor edi. Ya'ni kodlarni bloklab qo'yish. Bundagi regionlar hattoki kodlarni ranglar bilan ajratib qo'yishgacha imkoniyat beradi. Ya'ni juda ham katta imkoniyatga ega. Mana mana shu dastur ElectronJS orqali qilingan. Hozir men qurilmalar bo'yicha ishlagan anaqani ko'rsatib beraman. Xo'p, men o'zim sinab ko'rganman. Misol uchun mana bunaqa qog'ozda chiqarib ko'rganman. Ya'ni printer orqali o'sha QR kodni print chiqazadigan qurilmaga JavaScript orqali ElectronJS dasturi bilan QR kodni biletlarni chiqazganman. Ya'ni kodlarini va uni o'qishni mana bu yerda skaner bor, o'sha skaner orqali o'qiganman. Bu narsani ElectronJS'da sinab ko'rganman. Hozir mana bu yerda videosini ko'ramiz. Mana bu yerda printerga narsalarni chiqarib qo'yganman. Ham skaner. Yaxshi. Endi buni mashinasi qildim deb videoga olmaganman, buni hisobotga so'rashganda, o'sha uchun olganman. Demak, JavaScript bilan qurilmalar bilan ishlashimiz mumkin. O'sha magazinlardagi hisob-kitoblarni amalga oshiradigan, o'shanaqa save-lari bilan bog'liqli dasturlarni ham biz yoza olamiz. Endi o'yinlarimizni keyingisi, xo'p, Computer Store dasturlarini ko'rdik. Bu bo'yicha muammoimiz yo'q. O'sha aynan frontenddagi JavaScript bo'yicha bilimlar orqali buni qila olamiz. Endi o'yinlar, o'yinlarga o'tayotganda men uje buni example bilan sekin ko'rsatib beraman. 3JS degan kutubxona bor. O'sha 3JS da qilingan ishlarni ko'ramiz. Hozir VS Code'ni ElectronJS da yozilgan dedingiz. Mobil applicationlar chiqaradigan noqa. Bu React Native. Mobil dasturlarni JavaScript tilida ishlatmoqchi bo'lsak, React Native orqali yozamiz. Desktop applicationlarni ElectronJS bilan yozamiz. Mayli. Olayim so'ng. Hozir JavaScript bos i React Native, keyin Node.js bosasiz-ku. Shu narsalarni soddaroq qilib tushuntirib beramizmi? Masalan, mashinani misolidami, telefonni misolidami? Misol uchun JavaScript umumiy til bo'lsa, uni qanaqadir modellarimi bular Node, React Native yo Node.js mi? Shunga o'xshab soddaroq qilib tushuntirib beramizmi? Yaxshi, zo'r savol. Ya'ni boshida aytdik, JavaScript klient tomonidan ishlab chiqarilgan. Ya'ni JavaScriptni faqatgina brauzer poddashga qilganda, tashqarida ishlatilmagan. Endi JavaScriptni brauzerdan qutqarib olib chiqqan narsa Node.js. Node.js V8 engine'ni dvigatelni olib, uni brauzerdan tashqarida ishlatish mumkinligiga erishiladi. Endi o'sha orqali biz aytdimki, server tomonida endi ishlata olamiz. Demak, baribir ishlatadigan bizlarni ishlatmoqchi bo'lgan maqsadimiz JavaScriptdan foydalanish. Maqsadimiz JavaScriptdan foydalanish. O'sha narsani serverda ishlatish uchun Node.js'dan foydalanamiz. Endi JavaScriptni mobil dasturlarda qo'llash uchun React Native'dan foydalanamiz. Ya'ni ular React Native mobil dasturlarga yo'l ochib beradi. Ya'ni telefonimizga o'sha qurilmalar, kamera, mikrofon, GPS, lokatsiyalarni ko'rish, yana qanaqa holatini, misol uchun men buni qiyshiq turtdim, mundoq turtdim, hammasini bilsa bo'ladi-da, narsalari bor. O'sha narsa qurilmalariga do'stib ochish uchun React Native ichida kodlar bor-da, ular ochib beradi yo'l. ElectronJS orqali Windows, Ubuntu, Mac'larga
Ular ham shu o'rnash yuragi uchun kodlar bor-da. JavaScriptni xuddiki qala bor, qalani yo'lini topib ochib JavaScript kirgizib beradi. Tushundingizmi? Demak, hammasi o'zining ishi bor-da. Kimdir qaysidir qalaniga kira oladi, bunisi boshqa qalaga kira oladi. JavaScriptni maqsad olib kirish. Maqsad o'sha JavaScript kim o'shalar yordamida kira oladi ichkariga. Chumchuq so'ysa ham qassob so'ysin deydi-yu. Xuddiki Android application yozsa Java yozsin. Desktop application'dan C++ bilan C# yozsin yoki bo'lmasa serverda Node.js emas, Java yoki Python ishlatilsin deyishadi. Lekin JavaScript imkoniyati shunaqa ko'payibdi-ki, ya'ni har bir sohada qassoblashib ketyapti-da. Shunaqa bo'lib ketyapti. Universal bo'lib ketyapti, ya'ni eplayapti. Uni misol uchun har birini ko'rib chiqdik-ku dalillar bilan. Ya'ni qani bu narsaga isbot bormi degan narsaga bizga aynan sabablari bilan ko'rib chiqdik. Misol uchun mash gigant kompaniyalar ishlatgan deyish bilan to'xtamadi-da. Nima uchun ishlatgan? Nima foyda olgan? O'shalargacha ham ko'rdik-da. Demak bu 3JS kutubxonasi orqali qilingan. Buni bitta dasturchi o'zini proyektlarni portfolio ko'rinishida ko'rsatish uchun shu saytni ishlab chiqqan. Va 3D modellar bilan ishlaydi. Aynan 3D Max, 3D Maya dasturlarida va boshqa dasturlarda chizilgan 3D obyektlarni brauzerda ishlata olishimiz uchun yordam beradi va o'zi ham kodlar orqali o'sha 3D obyektlarni qura oladi. Ikkalasini ham qilsa bo'ladi. Ha, faqat kod yozib qilishga to'g'ri keladi-da. A unda chizib qilasiz, bunda kod yozib qilasiz. Lekin uni olib bundan ishlataverasiz. Qaysi tomonga buring? Ko'rinmoqdimi yaxshi? Demak, mana tiniq proyekt. Qanaqadir ani o'xshamagan multfilm emas-da bu. Tiniq ish bu. Yo'q, hammasi bor. Sochi mashinasi qilingan, to'xtaydi hozirman. To'xtatdim. Da, bu hammasi 3JS da qilingan. Ha, o'yinda. Osmonda uchib qoldi bu. Mana o'yinlar ko'ryapmizmi? Yordamida qilsa bo'ladi. Foydalansa bo'ladi. Ya'ni ulardan foydalana olishlik ham o'z imkoniyat deyapsiz-da. Sochin 3D Max'dagi obyektlarni qo'llamaydi desak, bu minus bo'lardi. Uni qo'llay olishi ham bu uje bizaga plus. Ketamiz, sayr qilib. Yo'lda xaritasi bor. Futbol poli. Ha. O'zim boshqaryapman bu. Video emas bu. O'zim boshqarib ko'rsatyapman. Xo'p. Bu o'yinlar sohasi deydi. Bizda endi keyingiz qaysi qoldi? Demak, sun'iy intellekt. Sun'iy intellekt bo'yicha TensorFlow.js bor. Bu bo'yicha ham ko'plab loyihalar qilingan. Mikrokontrollerlarga misolni haligi videoda ko'rsatib ketdim. O'sha bilet chiqarishda o'sha mikrokontrollerlar bilan ishlagan narsani ko'rsatib ketdim. Qaysidir anaqa qo'yilib qoldi deb, mana chiqib ketmasak.
Bol. Endi bemalol savol javob bilan boshlab uramiz mikrofonlarni berib. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, savolim shunday iboratki, sun'iy intellekt bo'yicha O'zbekistonda nechta saytni shu sun'iy intellektdan foydalanib qurishgan saytlar bormi shunaqa sayt? Menga vaqti yo'qdi bu savol ham. Xo'p, O'zbekistonda foydalanilgan sun'iy intellektlardan Khan Akademiyasida biroz qisman bor deb eshitdim va yaqinda kutilayotgan anaqalardan bittasi bu InBrain loyihasi. InBrain loyihasini eshitdingmi? Hozircha ingliz tilini o'rgatadigan platforma sifatida tanilyapti. Uni tarkibida sun'iy intellekt borligi aytilyapti. Ya'ni sun'iy intellektdan nima maqsadda foydalanilgan? O'quvchi kirib qaysi paytda bilim olyapti, qaysi paytda o'qiyapti, nechta soat dars qilyapti, nechta lug'at yodladi, qaysi mashqlarni ishladi. O'sha narsalarni analiz qilgan holatda, nazorat qilgan holatda ma'lumotlarni yig'ib, tushunarli qissa ko'rinishda ota-onasiga topshiradi. Shu narsalarni boshqarishda sun'iy intellektdan foydalanilishligini aytilyapti. O'sha loyihada eshitdim. Hozircha bilganlarim shular. Va bitta narsani eslatdingiz, men birdan anaqani ham ko'rsatmoqchi edim. JavaScript bo'yicha O'zbekiston sharoitida qancha topish mumkin? O'sha narsani ham bir ko'rsatib bermoqchi edim. Ya'ni JavaScript aralashgan joylarda, ya'ni nechta sohada borligini ko'rdik. O'sha hamma script ketaveradi. Xo'p. UzDev Jobs $300 $1000 frontend. Mana shu frontendga bosamiz, kerakli frontendchilarni anaqasini bir ko'rib ketamiz. Xo'p, $700. Bular qaranglar, middle senior razrabotchilar, Vue.js, xo'p, 1.5 mingdan 3 minggacha beramiz deb. Ba'zi bir o'quvchilarimizda shunaqangi fikrlar borki, $1000 baland olamas ekan deyshadi frontendchilar. Lekin mana bizlar dalillar bilan ko'ryapmiz, 1.5 mingdan 3 minggacha yetilgan O'zbekiston sharoitida. Endi frontend emas, bizga Node.js qarasak bo'ladimi? Xo'p, payment chiqyapti. Mana company payment rebus middle backend разработчик. Demak, middle uruvindagi dasturchi kerak ekan. Bu yerda so'ralgan narsalar unchalik ham qiyin narsalar emas va ishi anaqasidagi narsalar ham unchalik qiyin emas. Zarobotni platat mana 20 milliondan $2000 degan. Demak, paymida shu narsa taklif qilinmoqda. Xo'p, yana ko'ramiz. Hack software. Xo'p, bunisi 1000 dan deyapti. Backend Node.js MCG kompaniya. Rilla $700 deyapti. Mana bu yoqda ham 1000 dan baland. Demak, O'zbekistonda turib, shu O'zbekistondagi nimalar uchun 1000, 1.5, 2000 Ayrıca ondan ham ko'proq oliylarga ishlash mumkin ekan. Endi xalqaro kompaniyalarga ham ishlash mumkin, remote, ya'ni masofadan turib yiliga $100,000 ishlarda ishlasa bo'ladi. Lekin bu uchun ingliz tilini yaxshi bilish kerak. O'zi faqat pul uchun emas, bularda ham o'zi til kerak. Umuman olganda o'rganish uchun ham kerak. Shu uchun o'sha InBrain platformasi yoki boshqa platformalar yoki kurslar orqali biz ingliz tilini o'rganishimiz kerak. Ingliz tilini o'rganib biz o'zimizga yo'l ochishimiz kerak. Bir qancha dasturchilarni ko'rdim. Qobiliyatlari aslida bir xil, lekin ular kimdir ingliz tilini bilgan, juda tez rivojlanib ketdi. Misol uchun Darxonbek Uber kompaniyasida ishlardi. Misol uchun u akamizni ham qobiliyatlari o'ylaymanki, unaqa qobiliyatdagi dasturchilar O'zbekistonda ko'p, lekin Amerika va shunaqa fan kompaniyalarga ishga ketdi. Uni yutug'i tirishqoqligi va til bilgan. Ya'ni sabablaridan shuni deb bilaman, u til bildi, Inhada o'qigan. Til bilish orqali bizani imkoniyatlarimiz tubdan o'zgaradi. Shunaqa holatlar ham bo'lishyapti ekan. Misol uchun bir xil bilimga ega rezyumesini bitta kompaniyaga topshirib ko'rishyapti, $1000 taklif qilishyapti xalqaro kompaniyaga. O'sha yana xuddi shunaqa rezyume ingliz tili biladi deb qo'shib berishyapti, $10,000 tavsiya qilishyapti. Bu bor yo'g'i ingliz tilini bilish bilmasligidan farq qilayotgan razinsa. Shuning uchun biz ingliz tilini ham o'rganishimiz kerak. Hozir JavaScriptni uni qilsa bo'ladi, buni qilsa bo'ladi. Asosan bitta o'zi oldin JavaScriptgacha bitta narsani qilish uchun aynan bitta programma bo'lgan. A hozir JavaScriptda ko'p narsani qilsa bo'ladi deyapsiz. Lekin
shu paytgacha bitta aynan bitta narsaga foydalanish uchun o'sha qilingan programmada ko'p anaqa funksiya bo'lsa-da, JavaScriptda cheklanib qolmaganmi? Hamma narsaga chunki imkoniyat bo'lgani uchun. Javobini men bitta aytaman, qarang. Xo'p, birinchi JavaScript bir chiqishidan maqsad o'sha brauzerlar uchun chiqarilgan. Brauzerlar, men aytamanki, brauzerlarda JavaScript bir o'rnini hozir ham bosadigan til yo'q. Ya'ni etilgani ham JavaScriptga o'giriladi. Tegi baribir JavaScriptga borib tushadi. Endi boshqa anaqalarda ham qo'llanish kelsa, mana men bitta qarang, nimalar turibdi JavaScriptdagi frameworklar. Ya'ni nima uchun bunchalik JavaScriptda framework ko'p, nega Pythonda bunchalik emas? Nima uchun Javada bunchalik emas? Hozir men yana ochib beraman bu frameworklarning ro'yxatini. Mana qarang, List of JavaScript libraries. JavaScript kutubxonalarining ro'yxati. Mana har xil kategoriyalar bo'yicha ko'rsatilgan. Mana qarang, hammasi ketdi, hammasi JavaScript bi kutubxonalar. Ko'rdingizmi? Juda ham ko'p. Endi bu ko'pligiga sabab nima? Sababi men aytaman. Do'stimiz Yahyo ham shu yerda o'tirgan ekan. Men sizni blogingizda o'qidim. Pythonni o'rganuvchilarga tavsiya qilibsiz. Endi sizga savol, aynan boshlovchilar uchun, dasturlashni o'rganish boshlovchilar uchun Pythonni nega tavsiya qilasiz? Har bitta dasturlash tilini o'zini yozilish sintaksisi bor. Sintaktikasi bor. Ya'ni Pythonda qolgan dasturlash tillariga qaraganda kod yozish oson. Agar ingliz tilini bilsangiz, xuddi ingliz tilida kompyuterga hali kompyuter bilan gaplashayotgandek bo'lasiz-da. Shu tomondan ingliz tilini bilganlik uchun oson deb o'ylayman. I kam qator kod yozasiz, i ko'p narsaga erishasiz. Qolgan dasturlash tillariga qaraganda. Fikringizga qo'shilaman. Endi yana bitta savol. Yaxshi dastur yozish uchun Pythonda minimal nimalarni bilish kerak? Men Python dasturchi emasman, lekin Python o'rganib chiqdim. Albatta siz Pythonda shu data type'lar, hamma data type'lar va class'lar shunga o'xshash. Yaxshi. Hashtagi nuqta class'lar. Class bu nima? OP. Class. Class bu ichida konstruktor bo'ladi, static metodlar bo'ladi, static bo'lmagan metodlar bo'ladi. Bu obyektga yo'naltirilgan dasturlash tilida. Demak, Pythonda yaxshi dastur yozish uchun minimal darajada o'zgaruvchilar, funksiyalar, modellar hamda klasslarni bilish talab qilinadi. JavaScriptdachi, misol uchun Pythonning osonligi shubham yo'q. Pythonni Javadan oson desa, men qo'shilaman. Endi JavaScriptni Pythondan ham oson demoqchiman. Endi negaligini aytaman. Chunki JavaScriptda o'zgaruvchilar, funksiyalar, modellar shuni bilsak, biz normalni dastur yoza olamiz uje. Ya'ni klasslarning o'rnini arrow functionlar bosadi. Misol uchun React.js'da ko'rganmiz, agar ko'rgan bo'lsangiz, funksiyalarni hattoki klasslardan ustunligini ko'rdik. React.js o'rganayotganlar oramizda bor. Hooklar orqali biz qanaqa osonlikda erishdik. Klassdagi voris olganimizdan keyin o'sha life cycle'larni hooklar bilan osonlashib ketganini ko'rdik. Biz arrow functionlarga o'tish orqali erishdik. Shu o'sha minimal bilimlarni bilish bilan JavaScript orqali normal dastur yozsa bo'ladi. O'sha tomonda men sizga aytaman, demak, JavaScriptda boshqa tillarga nisbatan kamroq bilim olib turib yaxshi dasturlar yozish mumkin. O'sha uchun ham bu JavaScript zo'r rivojlandi, ya'ni Javadan keyin chiqdi, Pythondan ham keyin chiqqan, adashmasam. Python nechinchi yilda chiqqan? 91-94 adashmasam, 90. Undan Pythondan keyin chiqqan. Nega JavaScript bunchalik mashhur bo'lib ketdi? Ishlar bo'yicha ko'rdik. Nega? Chunki JavaScript nisbatan osonroq. Ikkinchi yilda davom etyapti. Weblarni ko'rsatdingizmi? O'sha boshqa mana bu desktopning o'yinlarida Javani anaqasi qancha? JavaScript va JavaScript imini. Masalan, Unity C++ so'raydi. C# so'raydi. Unreal Engine C++ so'raydi. Java JavaScript qaysi biriga? Yo'q, uni ham bir bibliotekasi bo'lib kelasiga o'tadigan yo'li. To'g'ri, yaxshi savol bu ham. SRJS orqali webda ishlatilganini ko'rdik. Lekin o'sha narsa elektron JS bilan desktopga olib chiqsa bo'ladi. Bo'ldi. Olib chiqsa bo'ladi, lekin
Unity de ham Unity Script bor. Unity Script bu JavaScript. JavaScript. Unity ga ekanda. Unity ga ko'proq. Bo'lsin-a. Lekin ochilmagan qirrasi haqida gaplashdik. Yaxshi bo'lgan. Va alaykum assalom. Anaqa men en JavaScript boshlab o'rganganman-da. Aha. Video darsi bilan. Necha yoshsiz? A? Necha yoshsiz? 14. 14 yosh. Mashallah. Aha. Anaqa qaysi kitob bilan maslahat berasan? Video darsidan tashqari. Ha, yaxshi. Qaysi tillarni bilasiz? Endi HTML, CSS. Yo, yo, rus tili, ingliz tili. A, rus tilini yaxshi bilaman. Bo'ldi, zo'r. Men sizga yoz saytni ko'rsataman. School Vouch mı? School Vouch W. Yo, yo, yo. Bundan boshqa. LearnJavaScript.ru. Mana mana bu saytda biz JavaScriptni yoyilgan holatda o'rgana olamiz. Ya'ni bu W3 kursidan ko'rib juda ham ko'proq ma'lumot bor bu yerda, mana. Juda ham ko'p. Bu birinchi modulni bu yoqda mana tushamiz. Mana chast 2, ikkinchi qism yana dars davom etadi. W3 kursida bunchalik ko'p ma'lumot yo'q. Siz mana rus tilini bilsangiz juda ham sizga plus, chunki bu sayt rus tilida. Mana shuni siz o'rganib chiqsangiz, ortig'i bilan yetadi sizga. Men keyin mana shuni eshitdim, mana shuni YouTube'da ko'rganimda bittasi ECMAScript 5 deb aytdi. 6 emasmi? Undan ham yangilari chiqib ketgan o'sha. Ya'ni bu yerda hozir ECMAScript 5 mi 6 mi? Qaysi biri? Bu yerda. Bu yerda shu oxirgi versiyalari yangilanishlar bilan keltiriladi. Ya'ni bemalol eskirmagan holatda o'rgana olasiz. Ha, kitoblardanchi o'zim uyda o'qib o'rganishimga. Kitobmi? Kitobni JavaScriptdan birontasini tavsiya qila olmayman, chunki JavaScript bo'yicha kitob o'qimaganman-da. Men o'qiganman C++dan, C#dan, Java'dan. Lekin JavaScriptdan kitob o'qimaganman, shuning uchun bilmayman. Verskaga JavaScript kerakmi? Kerak. Ya'ni Verskani asosi 3 til. HTML, CSS, JavaScript. Shunaqa. Rahmat. Aha. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men savolim TypeScript haqida shuncha versiz. TypeScript hozir kuchayapti. Hozir statistikasini ham ko'rdik. Kuchayib ketyapti. O'zi unga JavaScriptga aloqasi bormi va nimaga kuchayapti? Xo'p. JavaScriptda tipizatsiya yo'q-da. Ya'ni JavaScriptdagi o'zgaruvchilarga qiymat bersa, butun son, haqiqiy son yoki klassdan olingan obyekt uni farqlamaydi. Qabul qilaveradi. Funksiyani parametrlarni kirib kelganda ham farq qilmaydi. O'sha narsani tekshirish uchun, tiplarga tekshirib olish uchun TypeScript kerak. TypeScript ishlab chiqarilgan, yana boshqa bir farq tomonlari ham bo'ladi. O'sha narsalarni qo'shimcha sifatida kiritilgan. Demak, o'zgaruvchilarni aniqlash uchun tiplarni tekshirishga qulay. Ya'ni obyektlar ichidagi propertylarga ham ochilib ko'rsatilishida TypeScript imkoniyat beradi. Keyin JavaScript qaysinda yozilgan misol uchun? Tilda yozilganmi yo mashina kodida yozilganmi? JavaScript interpretator, ya'ni u kompilyatsiya bo'lmaydi, mashina tiliga kompilyatsiya bo'lmaydi. Browser shunaqangi bir qo'llab-quvvatlaydigan narsa bo'lganki, u shuna kodni oladi, sira ishlatadi. Buni mashina tiliga o'girib o'tirmaydi. Ya'ni uni C++ ga ham yo boshqasiga ham bog'lamaymiz. O'zi alohida yaxshi. Avvalambor assalomu alaykum hammaga yig'ilganlarga. Qisqacha o'zim to'g'risida ma'lumot beraman. Ismim Xayrullo, yoshim 44. Ya'ni hamma hayron bo'lishi mumkin, amakim nima yurtib aytadi. 5-dan qamirgacha ilimizla deyishadi-ku. Xo'p. Men hozir oldingi yil o'sha karantin paytida 1 million o'zbek dasturchilari degan loyihada front-end yo'nalishini bitirdim. Bu menga kamlik qildi va mening umumiy savolim bo'ladi-ku, menimcha hammani qiziqtirib o'tgan bo'lsa kerak. Ma'lumki, O'zbekistonda hozir ko'plab o'quv dargohlari ochilgan. Shular o'quv dargohlarida adashmasam, menimcha hammasi IT sohasi, IT yo'nalishi bo'yicha bilim berishadi. Savolim shundan iboratki, qaysi omil aynan sizlarni mana PDP akademiyada o'qishga jalb qiladi? Menimcha bu hammani beradigan savol bo'lsa kerak, umumiy savol deb o'ylayman buni. Qaysi omil shu o'quvchilarni mana talabgor IT yo'nalishida o'qimoqchi bo'lganlarni jalb qiladi? Shuni gapirib bersangiz. Yaxshi savol. Xo'p. Bu yerda men bilgan ikkita asosiy anaqa
bittasi vaqt, ikkinchisi pul. Ya'ni universitetlarda uzoq yillab o'qiymiz. 4 yillab, magistratura qo'ysak 6 yillab o'qiymiz. Bu yerda 1 yil o'qiymiz. Va natijaga erishsa bo'ladi, uni ko'ryapmiz. O'quvchilarimiz hattoki 5 oy o'qib ham ishga joylashayotganlari bor. Endi ikkinchisi pul deganimning sababi yaxshi kadrlar qimmatroq joyda ishlaydi. Bu endi bozor qonuni. Demak, bu joylarda misol uchun universitetga nisbatan oylik qota to'lanadi. Ancha qota to'lanadi. O'sha sababdan bu yoqdagi mentorlar universitetdagilardan tajribaliroq deb o'ylayman. Ya'ni universitetda ham tajribali o'qituvchilar bor, lekin universitetning o'zining qonun qoidalari bo'ladi, forma so'rash yoki boshqa-boshqa va boshqa fanlar bo'ladi. Masalan, ingliz tilini necha yillab o'qiymiz, vaholanki ingliz tilini bilmaymiz. Maktabdan boshlaymiz, institutga yetguncha ham ingliz tilini o'qiymiz, lekin ingliz tilini bilmaymiz. Oqlamayapti-da o'zini. Mening savolimki, bu o'quv dargoh deganda men masalan universitetlarni nazarda tutganim yo'q. Mana xususiy sektorni aytaman. Xususiy sektorda masalan ko'plab shu ta'lim muassasalari ochilgan. Shu anaqada umuman misol uchun najot ta'lim yo napa yo umuman hammasi olganda nima uchun aynan marketing bo'lgani uchun baribir qidirishadi qatta qanaqa masalan narx navo to'g'risida man sizga bitta narsani aytaman misol uchun biz futbol ko'rgani kirdik maydonga ikkita komanda o'ynayapti ikkalasi ham bizga tanish emas begona biz xolis ko'ra olamiz lekin bittasidan bizni jonimiz chiqib qoldi endi xolislik yo'qoladi, chaqanga yon bosiladi. Men bu yerda bitta insonning gapini keltiraman. Masalan, uchun Project Managers firmasining rahbari Alisher Tojiyev o'kamiz anaqa aytdiki, o'sha odam meni qasam aytaman, u kishi ham o'zi dasturchilarni tayyorlar ekan, o'rganib, bozorni o'rganar ekan, aytdiki, PDP'dan yaxshi javobchilarni topsak bo'ladi, ya'ni bazaviy o'rgatsak, o'rganadigan dasturchilarni olsak bo'ladi dedi. Najot ta'limdan kasbiga sodiq kadrlarni topsak bo'ladi dedi, napadan pitonchilarni topsak bo'ladi dedi. Mana shu fikr bilan kifoyalanaman. Lekin bizlardagi mentorlar, endi aytadigan bo'lsam, ya'ni o'qib turib, birdan o'qitishga qo'yilmaydi. Aynan qaysi ishlab turgan joyidan jalb qilingan. Misol uchun, faktlar bilan keltirsak, Koreyadan 3ta inson bor. Mana Yahyo do'stimiz ham Koreyadan kelgan. Artelda ham ishlagan, Xurshidbek aka bor. Koreyadan kelgan, Sardor aka bor, frontendchi, Koreyadan kelgan ular ham. Koreyadan bittasi ishlayotgan, ikkitasi o'qiyotgan insonlar. Yana Azimjon degan do'stimiz bor. Polshaning qaysi davlatda pitonchi. Ya'ni bizdagi dasturchilar misol PMI'dan bor, banklardan bor. Ya'ni yaxshi-yaxshi joylarda, ya'ni tajribasini oshirib, oshirgan anaqalar dars beradi. Shuni ayta olaman. Aha. Umumiy o'rganish uchun ya'ni backend, frontend o'rganishga o'rtacha qancha vaqt ketadi va o'zingiz shu paytgacha qaysi narsalarni qancha vaqtda o'rgana olgansiz? Aha. Xo'p. Men 5 yil to'ldi, 6-yil boshlandi. O'sha 1 yil C++, 2 oy C#, 5 kun Java, 1 kun PHP qilib o'rganganmiz. Lekin men ishlashga shoshilmaganman, chunki student bo'lganman. Student bo'lganimda faqat o'qishga qiziqqanman. Dasturlashni o'ziga ko'proq qiziqqanman. O'rganishga. O'rganganman. Shu ishlash vaqti kelganda, endi ishlash kerak degan paytda ishga kirganman. Gidetda menda minimum 2 yil men o'rganganman. To'g'ri, orada misol uchun 1 yil, 1 o'quv yilimni o'zida C++ o'rganib, o'zim kursdoshlarimga dars berganman. 2 yilda ham shunaqa narsalar bo'lgan, 3 yil ham, lekin men daromad manbai sifatida qaramaganman. Prosta u so'rashgani uchun, iltimos qilishgani uchun qilganman. Qarang, frontend nisbatan osonroq. Bu narsaga backendga nisbatan kamroq vaqt sarflaysiz. Backend sal ko'proq. Endi bu siz o'rgana oladigan qobiliyatlaringizdan kelib chiqib o'lchanadi. Misol uchun, men sizga aytaman, kamida 1 yil o'qisangiz yaxshi deyman. Tajriba olishlaringizga yana 1 yil qo'ysak, 2 yillarda bir juniordan sekin bu yo'lga o'tasiz deyman-da. Qaysi ishxonalarda amaliyot o'tagan yaxshi? Qatga kira olsangiz shu yerda. Chunki bilasizmi? Dasturchi uchun birinchisi, ya'ni eng qiyini birinchi ish topish. Birinchi ish topsangiz, u yog'ini sekin-sekin topib ketaverasiz. Ya'ni yoqmayaptimi, almashtirasiz. Kelishuvlar qilasiz.
Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Sal JavaScript bo'yicha emas, dasturlashga oid savol bermoqchi edim. Misol uchun, siz dasturlashtirganingizdan keyin mana vakansiyalarni ko'ryapmiz. Bizga middle, senior yoki shunaqa tipda insonlar kerak deydi. Inson qachon o'zini yo junior, yo middle, yo senior darajasiga chiqqanini his qilishi mumkin. Misol uchun, siz o'zingizni junior desiz, boshqa bir kompaniyada middle darajadagi inson bilan darajasi teng bo'lishi mumkin. Qanaqa kriteriyalar bo'yicha bu narsa o'lchanadi? Xo'p, men o'zim bilgan narsam bo'yicha aytadigan bo'lsam, juniorlar loyiha berilsa, loyihani o'sha qismini bajarishda obligatorni unga ustozda kerak. U kimdandir so'rab turib ishlaydi. Bir o'ziga tashlab qo'ysak, hech kimsiz qila olmaydi. Unga yordamchi kerak. Middle vazifani bersangiz, qilib olib beradi. Vazifa beradigan odam senior. O'shunaqa. Yana bitta savol. Hozir sizlarni ekma kompaniyalaringda qanaqa JavaScript bo'yicha qanaqa vakansiyalar bor va sizlar ulardan nima talablar qo'yasizlar? Xo'p, ekmadagi vakansiyalardan xabardor emasman. Uni misol uchun Odilbek aka bilan bog'lanib so'rashsangiz bo'ladi. Men xabarim yo'q. Unsizda keyin print savolingizda haligi qachon biladi deb ana qildingiz, o'shanga qo'shimcha ana qilib ketaman. Hamma joyda ham middle senior so'rayapti yoki 1 yil 2 yil ish tajribasini so'rayapti. Men o'shani qilmasam ishga olmaydi degan narsa bo'lmasligi kerak. Chunki hamma joy, misol uchun, vakansiyani e'lon qilayotganda xavfsiz tomonini olib, kerak iloji boricha ko'proq narsa so'raydi. Iloji bo'lsa ortiqchasi ham so'raydi, kam bo'lib qolmasin. O'shani topilib qolsa yaxshi-ku. O'sha ma'noda. Demak, siz kamida bir 50% ni bilsangiz ham urinsangiz bo'ladi. Men misol uchun React.js o'rganganimda 2 patot o'rganganman. Ya'ni shu narsani ham aytib ketamanki, dasturlash sohasini o'rganayotganimizda bir marta o'rgandik, misol uchun bir marta kursga bordik yoki qaysi ustozga bordik, o'rgana olmadik. Bu hech narsa emas. Ikkinchi patotni ham urinib ko'rish kerak. Yana bir marta o'qib ko'rish kerak. Ikkinchisi bo'lmasa, uchinchisini urinib ko'rish kerak. Misol uchun Thomas Edison lampochkani ixtiro qilishda qancha uringan? Men React.js 2 marta uringanman. Birinchi patot 1 hafta davom etgan, 100tacha video ko'rganman. 6 oylardan keyin menga Artel'dan chiqishganda React.js bo'yicha kerak edi deyishgan, vazifa berishgan, muhlat berishgan. 10 kunda React.js o'rganib, vazifani bajarib, topshirib o'tganman. Ya'ni endi men junior bo'lmaganman, umuman dasturlash asosiy prinsiplari va boshqa sohalar bo'yicha umumiy yaxshi tajriba bilim bo'lgan, shu sababli o'tib ketish qiyin bo'lmagan. O'shunaqa narsada siz o'zingiz ko'zingiz yetadi umumiy dasturlash sohasidagi anaqalar. Yaxshi dasturchilar odatiy dasturchilar nimasi bilan farq qiladi? Data strukturalar bilan algoritmlash yaxshi bilish bilan farq qiladi. Kim agar matematikada, ya'ni matematika degani matematik formula emas, mantiqiy fikrlash. Misol uchun matematika, fizikani zo'r o'qigan olimpiadasi bolalar dasturlash ularni bilgan, yodlagan formulalar emas. Ularni shu o'rganishdagi bilimini olgan tajribalar, ularni mantiqiy fikrlashi, miyasini ochilishi o'sha narsalar kerak. O'shunaqa anaqasi yaxshi bo'lgan bolalar algoritmlashni o'rganib, data strukturalarini o'rgansa, ya'ni ma'lumot strukturalarini o'rgansa, bular odatiy dasturchilardan ancha farq qiladi. O'sha bilimlarni dastavval olishga men tavsiya qilardim. O'sha 1 yil C++ o'rgandim dedim-ku. Mening muvaffaqiyatimni, ya'ni kichik muvaffaqiyatimni sababida o'sha algoritmga yaxshi urg'u berganim deb bilaman. Ya'ni men algoritm yaxshi urg'u berganman, o'zimga kerak darajada o'rganganman. O'sha uchun qaysi til kelsa, buni logikasiga tushib ketaverganman. Dasturlash bu xirit logika narsa. Logikasi bor odam yo'lini topadi. Logikasi qiyin. Bu anaqa emas-da, o'ylab turib tasavvur qilib yozaman degan narsa emas, bu logika bu. Aslida hamma narsa logika, hattoki dizayn ham logika aslida. Qoidalari logika bo'ladi. Tipizatsiya yo'q dedingiz-ku. Bu sizningcha yaxshimi, yomonmi? Nima uchun? Men uchun, misol uchun, meni dastur yozib o'tkazgan tajribalarimni menga qulay. Misol uchun, xohlasam boshqa tipni berib ketaveraman. Misol uchun, hammasiga har xil o'zgaruvchi ochib o'tirmayman yoki funksiyada parametr qabul qilganimda faqat int uchun mo'ljallamayman-da. Xohlasam float yoki boshqa narsani olib turib qo'llab olish mumkin. Lekin tekshirish kerak bo'lsa, o'zi yo'llari bor, type of yoki boshqa kalit so'zlar bilan, operatorlar bilan tiplarni tekshirib olsa bo'ladi bemalol. Buni yomon tomonlari bormi? Yomon tomoni o'sha, siz misol uchun son kutyapsiz, so'z kelib qoldi. Ya'ni o'tkazish funksiyalari bor-ku uni bir-biridan. Ha, o'tkazish konvertatsiya bor. Konvertatsiya bor. Demak, yomon tomoni yo'q. Yomon tomoni o'sha, siz inobatga olmasangiz, boshqa tip kelib qolishi inobatga olmasangiz va o'sha narsa
izden çıkkanda muammo yuzaga keladi. Prop types degan kutubxona o'sha uchun ishlab chiqarilgan. Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Frontendda kelajagi haqida gapira olasizmi? Keyinchalik o'rni sun'iy intellektmi, boshqa nimadir egallab olishi mumkinmi? Xo'p. Zo'r anaqa bu ham. Mana misol uchun Copilot chiqdi. Copilot kod yozib beradigan sun'iy intellekt chiqdi. Dasturchilarning oyligi tushdimi? Vakansiya kamaydimi? Lekin Copilotdan foydalanishyaptimi? Foydalanishyapti. Sun'iy intellekt chiqishi kimni foydasiga ishlayapti? Dasturchilarning foydasiga ishlayapti. Demak, sun'iy intellekt rivojlansa, bular hammasi dasturchilarga foyda. Baribir insonlarning o'zi bu sun'iy intellektni tushuntirishi kerak. Misol uchun, bizda shunaqaki, menga mana bu loyiha kerak deydi-yu, uni padromdan yoyib berish olmaydi. Misol uchun, kodlarni ishlash mexanizmlari hammasini dasturchilarga yoyib berish olmaydi. Baribir dasturchilarning o'rni o'tda saqlanib qoladi va sun'iy intellektlarni chiqishi meni o'ylashimcha faqat dasturchilarning foydasiga deb o'ylayman. Konstruktorcha, konstruktorlarchi yoki WordPress, Drupal deganlar bor? Ha, tushunarli. Bu WordPress, Drupal bilan kichik tadbirkorlar o'zlarini anaqasini qurib olishi mumkin. Kichik loyihalar. Masalan, kichkina kimdir kitob yozgan, masalan 10 ta kitobi bor sotmoqchi. Kichkina internet magazini bor sotmoqchi, lekin startup qilmoqchi bo'lsa, yangi loyihalar, masalan, gigant kompaniyalarga aloqa qilsa yoki ishga harakat qilsa, unda ular narsalar nima yordam bermaydi. Rahmat. Arzingizga. Endi JavaScript nima deydi? Normalni o'rganib olgandan keyin qaysi frameworkni maslahat berasiz? React, Vue, Angular. Yaxshi. Men sizga React'ga maslahat beraman. Nega bilasizmi? Chunki React'ni siz Vue nega chiqqan? Vue'ni chiqargan odam React'dan ilhomlanib Vue'ni chiqazganda, React'ni o'rgansangiz siz ham ilhomlanasiz. Balki o'zingizni yozarsiz keyin. JS browser uchun deysiz? Aha. Oldinlari browserda JavaScript zapret edi-da. Video ko'rishda Adobe Flash Player bo'lardi. Zapret edi? Ha, anaqa funksiyasi bo'lardi. Aha. Nastroykadan kirib JS funksiyasini yoqsangiz ishlardi JavaScriptli kodlar. Lekin ishlamasdi. U browser versiyasidan. Ha, u nomuvofiqlikdan ham bo'lishi mumkin. Lekin shu yerda JavaScript bitta xavfsizligini aytib o'tkazmoqchiman. Browserdagi JavaScript bu xavfsiz hisoblanadi. Browserda, misol saytga kiramiz-u, u hech qachon bizani kompyuterimizdagi fayllarga kirib keta olmaydi. Kompyuterimizga o'chirib yoqish, fayllarni udalit qilish yoki registrda biron o'zgarish ocha olmaydi. Lekin dasturlashtirlar ochadi boshqalar. U ochmaydi. Hattoki kamerani ishlatmoqchi bo'lsa ham, mikrofonni ishlatmoqchi bo'lsa ham obligatorni anaqa chiqadi. Ruxsat so'raydi. O'sha ruxsatni bersa, ishlaydi. Ularni Flash Player bilan o'sha browser paddashkasi bilan bo'lsa kerak u. Ya'ni browserda o'sha narsani paddashga qiladigan narsa bo'lmagan bo'lishi mumkin-da. O'shaning uchun Adobe Flash Player o'rnatilgan bo'lsa kerak. So'ragan sababi shu narsa ko'rdim-da. Aytgan shu oldin shu JavaScriptni ko'p anaqa atakat qilganda yoki virus yo nimadir anaqa bo'lmoq saytga hujum qilmoqchi bo'lsa, JS ishlatilgani uchun zapret qilib qo'yishgan. Shu polnosti o'sha funksiya bilan ochib ishlatish mumkin bo'lgan. Endi menimcha viruslar anaqa ko'rganmiz-u, misol uchun okayni bosing degan anaqa chiqadi-yu, o'sha ya'ni foydalanuvchi o'zi ruxsat bermasa baribir kirib kela olmaydi. O'zi bilmasdan bosib ruxsatni berib yuborsa ochilib ketishi mumkin. Sizdagi shu JavaScript masalan yaxshi biladigan odamlarni yana ko'p bo'lmaysizmi O'zbekistonda? O'zbekistondami? Da, O'zbekistonda ko'p. Ya'ni unda nega masalan bitta o'yinlarni aytaylik, qanaqa bizda o'yin yo'q va chet elda mashina zo'r rivojlar bor, bizda hech qanaqa normal o'yin yo'q. Bunda sayt masalasi deysiz, ya'ni zo'r saytlar, zo'r rivojlangan chet el saytlariga o'xshagan saytlar yo'q. Lekin anaqa shuncha vakansiyalar ko'rsangiz, bu degani demak JavaScriptchilar bor. Lekin qanaqadir normal narsa chiqaradigan narsa natija yo'q, deymi masalan? Xo'p. Ja, qiyin savol bo'ldi. Mana mana siz aytyapsiz, JavaScriptda yozilgan qanaqadir o'yinlar bizda yo'q deyapsiz, to'g'rimi? Siz bunaqa narsalarni qilishingiz uchun avval til bilishingiz kerak. Nimaga til bilishingiz kerak? Bunaqa narsalarni 3JS yoki boshqacha JS larni o'rganish uchun siz
Bu narsalar avvalambor ingliz tilida yoziladi. Bizda ingliz tilini bilmaganligi uchun bunaqa yangi narsalar o'rganish qiyinroq bo'ladi odamlar orasida. Bizda yaxshi JavaScript dasturchilari bor. Bizda yaxshi platformalar bor. Lekin bunaqa o'yinlar bo'lmasligi mumkin, to'g'ri. Agar bu narsalarni qilmoqchi bo'lsangiz, siz birinchi navbatda ingliz tilini o'rganing va har kuni har bitta dasturlash tilida, har bitta frameworkda yangilanish bo'ladi. Shularni doim kuzatib, up to date bo'lib yursangiz, shunaqa yangiliklarni o'rgansangiz, siz ham menimcha shunaqa narsalarni yasashingiz mumkin. Ya'ni JavaScript orqali qanaqadir o'yinlar yoki web o'yinlar shunaqa yangiliklarni siz ham qilishingiz mumkin. Menimcha birinchi navbatda til albatta muhim rol o'ynaydi. Mening fikrim shunaqa. Qarang, men sizga o'yin ko'rsataman. Qani siz? Ha, shu yerdamisiz? Hozir. Ko'plab askarlarimizni yo'qotishimiz aniq. Vahima qilmang. Shaharda har bir teshiklargacha kiruvchi josusimiz bor. Men unga o'zimga ishonganimni ishonaman. Mana shu bizning vaqtimiz. Buna qo'yinni qaysi o'yinda ko'rgansiz? O'zbeklar qilyapti. Bunga mana hozir o'zbekistondan ancha tilash kerak. Yo, qarang. O'yinni ko'rdik. Zo'r chiqqan. Sochin chiqyapti. Endi aqllarni ko'chishi degan narsa bor-da. Ya'ni Amerika yoki shunaqa misol uchun Yevropa deymizmi, dasturlar sohasida rivojlangan nimalar? Yaxshi taklif beradi. O'ziga o'qishga chaqiradi, sharoit qilib beradi va aqllarni o'ziga yig'adi. O'zbekistonda ham sochi qanchalar dasturchilar ketganda shuning uchun. Unga qarshi emasmi, misol uchun o'zbeklar ham chiqsin, qana qilib ishlasin, tajribalar bilan biz bilan o'rtoqlashsin. Shunaqa narsa-da. Bu yerda moliyaviy tomonlari bor, boshqa tomonlar bor. O'zbekistonda IT kirpigani ko'p bo'lmagan. Lekin mana hozir endi so'nggi paytlarda mana bunaqa narsalar ham chiqyapti. Mana 2 million dollardan ko'proq investitsiya jalb qilishgan. Qarang, 3 million bo'ldimi? Qarang, siz misol uchun yaxshi masdosizmi? Nega unda chet tilli kompaniyasi 3 million dollar investitsiya kiritdi? Ular investitsiya kiritadigan odamlar ham anoy odamlar emas. Qatki pul to'layotganini biladi. Bo'lmasam pul to'lamaydi ular ham. Lekin to'lashyapti. Значит, umid bor. Anaqa natija ham bor. Bo'yapti hammasi. Budgetcha ham uje necha million dollar rasxod qilib kelishgan. Demak, o'sha ishlar narsasi bor-da, biz ham sekin-sekin misol uchun o'zbeklar ham liderlar chiqyapti. Soch osmondagi bolalar loyihasida ham ba'zi liderlarni olib chiqishyapti. Liderlar kerak. O'zbekistonda liderlar kerak. Har bittamiz mana shu yerda bitta lider borsa, o'sha sizsiz. Tushundingizmi? Siz lider bo'ling. Mana shu narsani ichim qilmagan bo'lsa, siz qiling. Siz kutayotgan natija yo'qmi, shuni siz qiling. O'sha javob. Menda savol bor edi. Bitta ko'raman 85% odam bir programmirovaniya bo'yicha tushunchasi bor ekanda. Lekin yangi qiziqayotgan odamga mana shu framework, EOI degan qanaqadir anaqa ishlatyapsiz-ku so'zlar, terminlar.
o'shanga qiziqdi baribir. Framework degan narsani men yaqinda o'qidim, shablon ekan. Как бы misol uchun kodlarni bittalab yozib o'tirmasdan tayyor shablonlarni qo'yib chiqilar ekan. Bu shunaqa narsami o'shanga sarf yorug'lik kiritamiz. Ya'ni mana ham framework, demak dasturlash tili bor. Dasturlash tili bu demak fundamental anaqa. Endi maqsad kelish uchun kod yozadigan bo'lsak, juda ham ko'p kod yozamizda. O'sha narsalarni qisqartirish, tejash, ba'zi bir narsalarni qayta-qayta yozavermaslik uchun, ya'ni hamma ishlatadigan funksiyalar bor-da. U narsani hamma yozishga to'g'ri keladi-da. Uni ko'ra o'sha narsalarni olib, qism-qism qilib, to'plab, ba'zi bir buyruqlarni kiritib, xuddi bir robotga o'xshab chiqazgandek deb tushunaman-da. Endi mendan ham ko'ra yaxshiroq ta'rif beradiganlar topiladi deb o'ylayman. Bootstrapmi? Bootstrap ham library. Da. Ko'plab takrorlanadigan narsalarni kamaytirib, aniq qilishdi. Bitta anaqasi bu. Hammasi bundan iborat emas, bitta anaqasi shu. Takrorlanadigan narsalarni takrorlanmaslikka olib kelishdi. Ko'p yozadigan kodlaringizni hadib yozavermaslik. Shunaqa deb tushunaman. Bu masalan oddiy odamga programmirovanie невозможный narsa-da. Men shunaqa deb tushunardim-da, to есть. Shu paytgacha mana yaqindan Sirojiddin aka degan bola bilan suhbat qilishdi Odil aka. O'shani ko'rib keyman shu sal tushuncha hosil bo'ldi. Ungacha men qanaqadir Xudo tomonidan berilgan dardi bo'ylardim-da bu programmistlarni. De, akazitsi unaqa emas ekan. Yo'q. Lubo odam qiziqib o'rgansa bo'lar ekan. Siz necha yoshsiz? 15. Sizchi? 12. Siz ham dasturlash bilasizmi? Siz bilasiz-a, o'rganyapsizmi? 14 yoshli bola o'rganyapti. Chetilda bundan ham kichkina bolalar o'rganadi. Bundan ham kichkina bolalar maktab o'sha 10 yoshmi o'rganishadi. Dasturlash aslida oson narsa. Aslida oson. Bu mantiq bilan gaplashasiz-da. Mantiqiy gaplashasiz. U yerda bir misol uchun ko'p kitoblarni yodlab olish shart emas. Misol uchun huquqshunos bo'lishingiz uchun juda ham ko'plab qonunlarni bilishingiz kerak-da. To'g'ri, dasturlar sohasida ham o'zining bilimlari bor, lekin o'sha til almashasiz-ku bilan. Siz o'zingizni tilingizni unga tushuntirib bera olsangiz bo'ldi. Kompyuterga tushuntiring qilmoqchi bo'lgan ishingizni, o'shani tushuntirsangiz, demak dastur tayyor bo'ladi-da. O'zini tilini anaqa so'z lug'ati bor uni ham. Shu lug'atidan to'g'ri foydalanib tushuntirib bersangiz, xuddiki u ham muloqot-da. Uni tiliga o'tkazib berasiz. O'shaning uchun misol uchun Yahyo odam Python oson dedi, nega? Ingliz tiliga yaqin deyapti-da. Bir kuni institutda o'qib yurgan paytim kod yozibman. Dasturlash o'rganayotgan o'rtog'im keldi-da, bunda o'qidi-da. Mamnaq ish bajaradimi bu dedi. Ha dedim. Keyin davomini o'qidi-da, bunisi mamnaq ish qiladimi dedi. Ha dedim. Qaragin topib qo'yibman degandi-da. U ayilsi bor bola edi. Prost ingliz tilini o'qib tushunyapti kodni. Shunaqa narsa. Prost tushuntirib berishingiz kerak. Boshlang'ich etapda shunaqa-da. Aha. Farqiga borish qiyin uni. Framework kutubxonadan ko'ra baqotroq, chaqqonroqda, aqlliroq. Endi biblioteka shunchaki kutubxona, ya'ni u fikrlamaydi, u o'ylamaydi, ya'ni qanaqa ma'noda? Sizga tayyor narsalarni taqdim qiladi. Bo'ldi. Framework esa sizni tekshiradi kodlaringizni. Misol uchun tekshirib berib uni qonun qoidasidan hisob kitoblashasiz. U sizga qonun qoidalarini qo'yib beradi, undan chiqib keta olmaysiz. Rahmat. Xo'p, xohlasanglar men sizlarga JavaScript kod yozib ko'rsatib beraman. Yaxshi bo'ladimi? Bo'ldi, bo'lmasam bitta kod yozib ko'ramiz. Ya'ni to'ydek bo'lsa, shuncha gaplashdi, shuncha anaqalarni ko'rdi, biz ham bu narsa ko'raylik, yozib. O'yinmi? O'yin qilamiz ham. Kichkinaroq, ha? Xo'p. O'yinga, unda bitta g'oya bor o'yinga. Xotirani mustahkamlash uchun-da. Misol uchun, bitta son ko'rsatiladi bizga. Biz uni kiritamiz.
Keyin bizga o'sha songa qo'shib yana bitta son qo'shib ko'rsatadi. Random. Keyin ikkitani kiritamiz. To'g'ri topsa, o'sha ikkita songa qo'shib uchinchisini ham ko'rsatadi. Uchinchisini kiritamiz, toki noto'g'ri kiritganimizcha. Va biz nechta etapdan o'tdik, shuni sanaymiz. Xo'p, menda bo'sh loyiha bor, ichi bo'm-bo'sh. Hozir men Next.js framework deyman. Next.js React.js ustiga qurilgan framework Next.js damiz. Vue'ga, hop, bizga o'yinga kelinglar, free pickga kiringlar. O'yinni backgroundiga rasm olamiz. Ben background'ga rasm oldim. Endi rasmni bize nimamizga qo'yamiz. Hozir bizda bu start oldi. Kirib ko'ramiz. Localhost 3000. Eskilarni yopib tashlaymiz. Mana bu bo'm-bo'sh. Ichiga misol uchun bitta so'z yozib qo'yamiz. H1. O'yin. Xotira o'yini. Mana. Bu fast refresh, ya'ni hot reload'ga o'xshab kod yozib olamiz, saqlanishi bilan natijasi ko'rinib turadi. Bizda global CSS bor. O'zining narsalari bo'ladi, background image, URL, back, jpeg. Mana. Bizga fonga sizlar yaxshi ko'rinyaptimi? Color white. Color white. Yaxshi. Endi bizga ichkariga kirib, buni boshlaymiz. Class name container add irish. Bize derecanı koyamız, yani oyunun neçinci derecesi de ketuattı. H1, misal üçün derece 1. Kelası yonmayan çıkadı. Böyle iki tatamayın kesiş için justify content between. Değil mi? Derece 1. Bir oda ketuamız. Şimdi ortada son çıkaradığın anakta ayarlayımız. Div class name text center margin top 5 ve board diye nasıl taklasi bunun içine misal için son çıkadı bu da bunge bize board ki bunu komponent takıp olalımız constant board ana bootstraplar ulangan konstanta styled buni keyin fayldagi bo'lamiz. Keyin fayldagi bo'lamiz. Hozircha fayldagi bo'lmasdan olib ketyapman.
Yok yok yok. Farkı yok. Oddiy JavaScript ham qilib o'ramiz. Class name 3000. Ha, ortada bir chiqyapti. Buni katta qilish uchun font size display flex line center justify content center. Yaxshi. Port up. Background color misol uchun black qo'yib turamiz, faqat noq qilamiz. Test color indigo'ni olib qatayapti. Hozir stillarni berib chiqyapmizda, ya'ni son chiqadigan joyini yasayapmiz. 20 piksel. Mana mana son chiqadigan oyna yasayapmanda. Buni endi o'rtaga olib kelish uchun marginiga 100 misol uchun 40 pikselga avto qilsak, hop o'rtaga kelyapti. Bizda endi mana bu kerak emas. Text center ham kerak emas. Box shadow qalinroq beraman. 0 20 piksel, 40 piksel, no black. Black ni ham RGB qilamiz. 0 0 0 0 butun 6 misol uchun. Mana. Biz kelinglar buni nisbatan kattaroq qilamiz. 200 200 font size misol uchun 60. Mana. Font weight bold F. Bu son tavakkal chiqishini yo'lini qilamiz endi. Ya'ni o'yin boshlanganda bu tavakkal chiqsin. Tavakkal chiqishi uchun biz konstanta biz sonlarimizni to'plamga yig'ib boramiz. To'plam. To'plamga yig'ib boramiz. Bizda o'sha to'plam misol uchun misol collection. Collection degan kalit so'z bo'lishi mumkin. Data deb turamiz. Yoki numbers desak ham bo'ladi. Numbers. Boshida bu bizda demak set numbers use state bo'sh massiv bo'ladi va use effect ochamiz. Bu narsalar aslida hammasi sodda narsalar, men kompyuter bilan tillashyapman. Menga mana bu narsalar kerak deyapman. Tavakkal sonni o'ylash JavaScriptda qanaqa bo'ladi? Random mas, hop random random funksiya bo'ladi. Bu 0 dan 1 oralig'ini qaytaradi. Buni tasavvur qilinglik, biz 0 dan 100 gacha. O'shunaqa bo'lish uchun ko'paytirib 100 mi? Keyin buni yaxlitlash kerak. Xo'p. Kelaylik, ki numbers tagini chiqazib qo'yamiz 0 insi misol uchun. Use state is not defined. Use state use effect. B. Demak, algoritm xato bo'pti. Mana flurid deb nomini adashtiribman. Mass floor random 100 ga ko'paytiramiz. Ha? To'xtanglar, mana bittachi set numbers ga shunda qo'yib yuboraman, mana bitta push bo'lish kerak.
push. Set numbers. Artı uçuşa daştır olma. Bizde de yine hatalı var. Log. Hop, kim topadı? Bizde de kanak hatalı var. Он тоқ чиқиб отди. Да, топа тор. Мен бу жой, бу жойдан эмас эди. Бизда бу нарса мана мен бу жойда. Яъни элементлар кўпайиб кетди деб бизда. Ўшани ҳисобига бот. Set numbers. Also log numbers. Yo, the numbers. Push the. Ah, 89. 75. Xo'p, 90. Bu bizga ko'rsatib bo'lib, ko'rsatib bo'lgandan keyin bizga kiritishga imkon berish kerak. Bizga kiritishga imkon berish kerak. Endi bu uchun nima qilamiz? Bizda ikki xil holat bor. Demak, kompyuter ko'rsatib berayotgan holati bor, yoki bizga kiritishimiz kerak bo'lgan holati bor. Bunga ham 100 ta ishlatamiz. Misol uchun, holat case yoki misol uchun is show, ya'ni ko'rsatilayotgan paytmi? Boshida true bo'ladi. Bu true bo'ladigan bo'lsa, bizda numbers chiqadi. Aks holda o'rniga input qo'yamiz. Input class name order none p5. Endi bu vaqt o'tib use effect set timeout. Bizda misol uchun 1 sekund yoki 2 sekunddan keyin bu narsa false bo'lib qolishi kerak. False 2000 sekund. Ha, input katta bo'lib ketdi. Input katta bo'lib ketgani 100%. Mana, mana bu yerda terishga narsa chiqyapti. Demak, boshda bu, keyin terishga chiqyapti. Tak. Display flex input overflow hidden beramiz. Va uning ichidagi inputga background color transparent. Mana. Zo'r, son tersa bo'ladigan bo'ldi. Colorni white qilamiz. Mana, son tersa bo'ladi. Endi son tergamizdan keyin bizga knopka chiqish kerak. Knopka. Misol uchun tagiga knopka qo'yamiz. Mana mana bu joyda yana is show button. Misol uchun check tekshirib berdi deyapmiz. On click. Mana bu yerda nimadir xato ketyapti deb. Va buni yozsak bizga konstanta check, ya'ni sonni tekshiradigan funksiyani yozamiz. Hozir mana bu joyda inputga kiritamiz danini.
Uni kiritishimizni ham bu yoqda tanaqaga saqlaymiz. Use state value desa value bu boshida bizda bo'sh turadi. Demak, value input valuesiga beramiz. Va o'zgarish qaysi hodisa bilan? Change. Xo'p, event kirib keladi. Buni set value'ga ya'ni e.target.value. Endi bizada xo'p, button noto'g'ri joydan input bo'lyapti. Bu kelganda if qilamiz. Agar value teng bo'lsa, qaysinga? Numbers ga. Numbers dagi misol uchun 0-chi songa teng bo'lsa, bizga mana alert xabar beramiz. Tabriklaymiz. Hozir bittalik qilyapman-da, tabriklaymiz. Yutdingiz. Agar topa olmasa, else alert kuz deyiz qo'yamiz. Xo'p, check mana bu yerda qolib ketibdi. Check bu yerda qolib ketgani yaxshi emas. Значит, biz bu yerda 2 ga bo'lishimiz kerak. Bo'lt. Ularni to'liq olib unga solamiz. Knopka tashqarida qoladi. Va mana bu narsani to'liq olib deb o'tib ketamiz. Biz sonni ko'rish ulgurmadik. Mana knopka bor. 58. Xo'p, 58 kiritib ko'ramiz. 58 check. Tabriklaymiz, yutdingiz. Xo'p, qaytadan boshlaymiz. 0. 0 chiqdi, qaranglar, 2. Check. Yutqizdingiz. Bizada o'yin bitta darajada tayyor. Ya'ni o'yinni davom qilmadik. O'sha yerda yaxshisi to'xtatamiz. Va hozir biz mayli kichkina bo'lsa ham o'yin qildik baribir. Chunki sonni tekshiriladi. Color primary. Color primary ni yaxshi nomda qilamiz button class name. Bitta sizga primary. Ana. Aylantirib olsak bizada 42. 42 ni teramiz. Check qilsak tabriklaymiz, yutdingiz. Endi davom etish uchun bunga yana son qo'yib, tashni davom etish kerak-da. Qiyin emas u ham. Lekin shu yerda to'xtata qolamiz. Demak, JavaScriptda qilgan ishimiz mana shu. Yana bu kimda savollar bormi? Yo'q. Yaxshi. Bo'lmasam kitoblarni egalariga beramiz. NASA qaysi loyihasida o'zi JavaScript ishlatilgan degan savolni berdingiz-da? Va o'zi nomiga bir oddiy narsami yoki o'sha narsani ochishga ham to'g'ri keldi. Mana bu kitob muvaffaqiyatli insonlarning 7 ko'nikmasi, Stephen Covey hamitda yozilgan juda ham zo'r kitob. Misol uchun Muhammad Ali Shonqulov ustozlarimizdan tavsiya qilgan 40 dan ortiq tilga tarjima qilingan, 40 milliondan ortiq nusxada sotilgan. Birinchi qonuni proaktiv bo'lish. Mana shu kitob bizga sovg'a qilamiz. Masha ikkinchi sizni savolingiz yoqdi menga. Qanaqa savol berdingiz? Просто siz o'zingizni esladingiz-da savolingizni aniq qila olmayman. Anaqa soddaroq tilda tushuntirib bering. O'zi nima u shunaqa deb savol berdingiz? Sizga mana bu kitobni sovg'a qilamiz. Sog'ing. Endi
yani kimdir savol yo'q u dedi. Akchini bo'lgan anaqa. Zo'r. Masalan 14 yoshda bo'lsangiz ham dasturlash o'rganishga qiziqish bildirib, masjidga shuncha anaqa qilib kelsiz, keling bu yerga. Sizga beramiz. Boy ota kambag'al ota. Sizga masjid bu ham zo'r kitob. İnsanların fikirləşigi yani, qiladigan kitobdi bu. Ya'ni yaxshi oilalar, masalan muvaffaqiyatli oilalar yaxshi narsalar haqida gaplashadi. Muvaffaqiyatsiz oilalar u yo, bu yo, u yo, bu yo degan narsalar bilan ovora bo'ladi. Bu yoqda endi mana shu narsa, ya'ni inson masalan daraxt ekkanda daraxtimiz buni qurt tushib chirib qolmaydimi deb o'ylashmas. Buni mevasini qilib tadbirkorligini qilish kabi yani ijobiy fikrlash haqida deb o'ylayman. Shunaqa kitob bilan deshmasam, bu kitobni ham sizga sovg'a qilamiz. Endi men ozgina taassurotlar bilan qiziqyapman. Ya'ni bugun ana qilib qanaqa taassurot oldinglar? Ya'ni JavaScriptni men harakat qildim-da ochib berishga. Nima imkoniyatlari bor? Misol uchun kimda nima fikr o'zgardi? Misol uchun men bu narsani tushunmoqdim, men fikrim o'zgardi. Yoki bo'lsam yaxshi fikr dedim, yomon fikrga kelib qoldim. Shunaqa ozgina ayting, mana oxiridagi bor yaniqqa. Men asosiy fikrim tanlagan sohamiz to'g'riligini tushundim. Biz yurayotgan soha ham qiziqarli, ham innovatsion, ham rivojlanayotgan va kelajagimizni yaxshi yo'lga qo'yib bera oladigan sohaligini tushundim. Yaxshi, mashalloh, zo'r. Orqasidagi bolaga ham dedim. Frontend unchalik yuksalmasa kerak deb o'ylardim. I JavaScript ham unchalik ko'p imkoniyatlar borligini o'ylamadim. Xullas, frontenddan keyin Python-ga o'tmoqchi bo'ldim-da. Fikrim hozir JavaScript'da qolishga o'zgardi. Zo'r, menga yoqdi. Menga ham yoqdi. Ham yoqdi. Yana kimda anaqa fikr bor? Bo'ldi, yaxshi. Unda vaqt ajratib, keyin o'chi hammaga rahmat. Salomat bo'linglar.